Onixga qiziqqanlar bo'lsa. Qaysi pozitsiyasi bu? 6 плюс. 6 плюс. 6 плюс. Потолок lar qoraytirilgan. Без ходовой, шумка, full deyishyapti. Потолок lar qoraytirilgan. Oh. Шумка lar. Haqiqatda чехол lari ham ajoyibidan ekan. Toza ekanmi, aka? Yili Tarqatyapmiz. 24. Tarqatyapmiz. Bugun notarius ishlayapti. Bundan tashqari Ye, propan ekan a bu. Mashina olayotgan bo'lsa, Propan. yoki sotayotgan bo'lsa, Yurgani qanaqa edi? bilan пробег ini a'lolab olinglar. 24 ming yurgan. Пробег i bilan краска sini a'lolab beradigan tayyor. Holati katta zo'r ekan. Без ходовой, rullar, потолок lar qoraytirilgan. Moshina omma haqiqatda чехол lari ham zo'r holatda turibdi. Qiziqlar bo'lsa, qiziqqanlar. Nechi pul, aka? Oxiri nechi pul ekan? Hamma 15 800 aka. 15 800. Kredit banki 15 800 ga qiziqqanlar bo'lsa, foiz stavkalari 98 101 15 00. Kreditga qiziqmanglar, kredit bo'lmaydi. Mikrokredit banki. Umuman, xullas, pullaringga yarasha mashina olinglar, akalar. Matizga yetsa, Matiz olinglar. Tigoga yetsa, Tigo olinglar. Kredit kerak emas. Xalqqa pul beraylik. Bankka o'zi eshitmaslik kerak. Xullas, mana 98 101 15 00. Qiziqqanlar bo'lsa, 6 плюс.